Assalomu alaykum, go'zal opa singillarimiz. Sizlarni yana kanalimizda ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Bugungi videomizda do'mboq opa singillarimiz uchun kundalikka va to'y tantanalariga kiyishga mos liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu libosimiz ikki xil rangda, qora va jigar ranglari bor. Shifon matosidan tikilgan ushbu горошка liboslarimiz hech qachon urfdan qolmaydi, hammamiz bilamiz. Ushbu liboslarimizni razmerlariga keladigan bo'lsak, 56, 58, 60, 62 razmerlari bor. Keyingi libosimiz oqshomlarga, to'y tantanalarga mos liboslardir. Matosi setka, ichi astarli, hech ko'rinmaydi. Razmerlarga keladigan bo'lsak, 54, 56, 58, 60 razmerlari bor. Ranglari juda ko'p. Narxi bilan Telegram kanalimizga o'tib tanishishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Sababi keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni sizlarga taqdim etib boramiz. Qo'ng'iroqcha va layk tugmalarini ham bosib qo'ysangiz juda xursand bo'lamiz va ko'proq ayollarimizga videolarimiz tarqalishiga yordam bergan bo'lasiz. Narxlari bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, описание da Telegram ссылка mizni qoldirganmiz. Har bir videoni kommentariyasini boshida ham Telegram ссылка mni joylab boryapman. Ushbu ссылка orqali Telegram kanalimizga o'tib, shu va boshqa liboslarni ham ko'rib, buyurtma berishingiz mumkin. Ushbu liboslarimiz sotuvda bor. بیا و این حسار رو بشکن و برو بیا که من. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimizni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni nafaqat YouTube kanalimizga, balki Instagram, Telegram kanallarimizga ham razmeri va narxlar bilan joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatib borishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari, biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, ekrandagi telefon raqamlarimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. در هر نفس بیا کنارم، دوست دارم، دوست دارم، دوست. Navbatdagi libosimiz matosi belmando, 3 xil расцветка da: qora, xaki, jigarrang, 56, 58, 60, 62 razmerlari bor. Посадка si juda chiroyli. Ushbu однотонный libosimizni yengini uzun qilib kiysa ham, tirsakdan qilib yig'ib qo'yib kiysa ham bo'ladi. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa, ekrandagi telefon raqamga Telegram orqali yozishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.